Bana Isroil qissalarida rivoyat qilinishicha, odamlar Allohni qo'yib ibodat qiladigan bir daraxt bo'lgan ekan. Bir mu'min kishi Allohning roziligi uchun g'azab qilib, o'sha daraxtni kesib tashlash maqsadida boltasini olib yo'lga chiqdi. Buni ko'rgan shayton darhol odam shakliga kirib unga shunday dedi: "Qayerga ketyapsan?" "Daraxtni kesishga ketyapman," javob berdi haligi kishi. "Bunday qila olmaysan. Men bunga yo'l qo'ymayman," dedi shayton. Mu'min kishi uni bir urgan edi, yerga ag'anab tushdi. Shayton bir insonga mag'lub bo'lganidan ajablandi. So'ng unga iltifot bilan xushomadgo'ylik qilishni boshladi. "Ey Allohning bandasi, Alloh senga bu majburiyatni yuklamagan. Agar sen bu daraxtni kesib tashlasang, odamlar boshqa daraxtga ibodat qilaveradi. Undan ko'ra seni bundan yaxshiroq ishga dalolat qilaymi?" dedi. "Nima ekan?" deb so'radi mu'min kishi. "Sen bir faqir odamsan. Agar qo'lingda mol-dunyo bo'lsa, o'zingga ishlatasan. Oilang va qo'ni-qo'shnilaringga ehson qilasan. Ana shunday qilishing daraxtni kesgandan ko'ra senga ham, musulmonlarga ham foydaliroq emasmi?" dedi shayton. Haligi kishi "Ha, to'g'ri," deb javob berdi. "Ortingga qayt. Men har kecha yostig'ing ostiga ikkita tillo tanga qo'yib turaman," dedi shayton. Haligi kishi bir pas o'ylanib turdi va ortiga qaytdi. Har kuni ertalab yostig'ining tagidan ikkita tillo tanga topar edi. Tillo tangalarga o'rganib qolgandan keyin shayton tangalarni berishni to'xtatib qo'ydi. Bundan dahshatga tushgan haligi kishi boltasini qo'lga oldida g'azablangancha "Endi ham daraxtni kesaman," deb yugura ketdi. Yo'lda uni shayton ko'rib, "Bunday qila olmaysan. Men bunga yo'l qo'ymayman," dedi. Mo'min kishi qattiq g'azablandi va shaytonga tashlandi. Shayton uni bir urib yerga qulatdi. Haligi kishi bundan hayratga tushdi. Shunda shayton unga istehzo bilan, "Meni tanimading-a? O'tgan safar Alloh uchun g'azab qilib yo'lga chiqqan eding. Shuning uchun meni urib yiqitgan eding. Bugun esa tillo tangalar uchun g'azab qilding. Natijada men seni mag'lub etdim va yerga qulatdim," dedi.